assalomu alaykum oltinchi sinf darsligidan bizlar ikkinchi mavzuga keldik bu mavzuimiz eng qadimgi odamlar rivojining ilk bosqichlari yer yaida dastlabki odamlar qaddi qomatini tik tutib yuradigan mehnat qurollarini yasashga va ularni ishlatishga biladigan kishilar bo'lib ana shu xususiyatlar insonlarga hayvonot dunyosidan farqlanib turishga imkon bergan o'ta sodda va tosh mehnat qurollarini yasashni biladigan eng qadimgi odamlar suyak qoldiqlari olimlar Janub afrikadan avstroloiik Sharq afrikadan zinjh vodiysidan zinjantrop yava orolidan indoneziyalik xitoy hududidan senantrop farg'ona vodiysidagi kelung'ur manzilgohidan germaniyadan yandertal va fransiyadagi kramanyon holida hozirgi qiyofadagi odam kramanyonni topib tekshirganlar yer yuzasida iqlim bo'lgan kezlarda odamlar manzilgohlari kichkina daryolar va toylar yaqinidagi tepaliklarda joylashgan edi ilk pololitning so'nggi davrlarida buyuk mutlash boshlandi ibtidoli odamlar o'ta qattiq sinovga duch keldi bu hol odamlarni yangicha turmush sharoitiga moslashishga undadi bunday paytda kichilargina yashab qolgan qadimgi odam manzilgohlari Afrika, yevropaning ko'pgina mamlakatlaridan topilgani ma'lum o'rta osiyodan toshdan yasalgan qadimki mehnat qurollari farg'ona vodiysidagi terongor manzilgohidan va toshkent sohasidagi ko'lpuloq manzilgohidan ham topilgan bunday qo'pol toshlarning uchi bir tomonga qaratib o'tkirlangan edi arxeologlar fanda bu tosh qurollar chopkerlar deb nomlangan mehnat qurollari odamlarga yuklik topish uchun kerak bo'lgan dast mehnat qurollari ancha oddiy edi uch o'tkilangan tosh va tayoq qo'langan odam hayvonlarni ovlagan sayoq yordamida o'simliklarnin iste'moyiga roq ildizlari va ildiz mevolarini kavlab olgan tabiat insonni nimani imom etsa odam shui olgan topgan yeguligi bilan qanoatlangan shuning uchun ham kishining eng qadimgi mashg'uloti bo'lgan termachilik ovchilik ya'ni o'zlashtiruvchi xo'jalik deb ataladi akladnikov tomonidan bir ming to'qqiz yuz o'ttiz sakkizinchi yilda boysin soglarida topilgan teshiktosh g'ori qadimgi tosh astri madaniyatining jahonga mashhur yodgorligi hisoblanadi teshiktosh holidan 3000 ga yaqin tosh qurollari ularning parchalari ya'ni aha kiyik yovg'oy otlar qoplon va quyon mayda kemiruvchilar shuningdek qushlarning suyaklari topilgan teshiktosh holidan qazib olingan tosh astiga mansub sakkiz to'qqiz yashar bolaning suyak qoldiqlari eng mashhur sotiladi arxeologlar bundan bunday detal odam suyak qoldiqlariga kamdan kam hollarda duch keladilar bola jasadi qabrga ko'milgan jasad atrofiga aha shoxlari qazab chiqilgan murdaning dafn etilishi dastlabki diniy e'tiqodlari bilan bog'liq mehnat faoliyati va tevarak haqida to'plangan bilimlar asta sekin insonniy fikrlash qobiliyati va tafakkurini o'zgartirib bordi odamlar o'zlariga tushunarsiz bo'lgan hodisalar haqida o'ylay boshladi kun bilan tun yil fasllar almashuvi lukollar otilishi yer qimirlashi va boshqa tabiat hodisalari odam fikrini o'ziga tortgan ana shu hodisalarni tushuntirib berish qo'lidan kelmagan inson momaqoldiroq yashin va shamol yomg'ir kabi tabiat kuchlariga sig'ina boshladi bora bora eng qadimgi odamlarda inson vafot etgandan keyin yashashni va davom ettiradigan o'zga bir olamga ketadigan degan aqida ishonch paydo bo'ldi yil fasli almashuvi momaqoldiroq bo'ronning qadimgi odamlar ruh mujassamlashgan tabiat kuchlari harakat deb tushunganlar odamni o'rab turgan muhitda jonlar va ruhlarning mavjudligi e'tiqod fanda animizm nomini olgan animizm bu nima insonn o'rab turgan muhitda jonlar va ruhlarning mavjudligiga ishonish eng qadimgi odamlar u yoki bu buyumlarga omad keltirishga yoxud va balo qazoni bartaraf etishga ham e'tiqod qilganlar bu e'tiqod fetishizm nomini olgan so'nggi potga oid o'z bo'lgan qoya rasmlarining topilishi eng qadimgi odamlarda diniy e'tiqodlar bo'lganligi to'g'risida isbotlardan biridir qoyatosh shaxslarning eng qadimiylari ispaniyadagi asama fransiyadagi lasko bosh udiistondagi kapavaya qorlaridan topilgan